Kumo Arenası, arkada Nest One. Bize Beşiktaş taraftan kırk yıl yapmaz. Hoş çakka burulup şu Nest One aldığı akıllaşıp oramız. Dostlarım. Şimdi. Cahip kurmuş. Şaharı kurku kurk koşup. Tarafımızda ben anne. Arena, Kumo Arenası. Sonumuzda Nest One. Fasad ko'rinishi mana ancha ko'rinib qolgan. Fasad ko'rinishlar ancha chiroyli bo'lib anaqa bitgan. Mana to'g'ri ko'rib turibsizlar. Navoiy ko'chasiga chiqib ketishda juda ajoyib manzara, ko'rinish juda chiroyli. Juda go'zal manzara bo'lgan. Nima desa bo'ladi. Endi O'zbekiston uchun, O'zbekiston hozirgi sharoiti uchun bu bo'layotgan, qurilayotgan binolar ko'rinishi jihatdan juda chiroyli. Chet elda hech qanaqasidan qolishmaydi. Hali fasad qismlari butunlay bitmagan. Butunlay bitib fasad qismlari hammasi o'z holiga kelib Xudo xolasi bu ko'rinishi juda ajoyib, juda chiroyli bo'ladi. Toshkentni barcha hozir burchaklarida qurilishlar juda ko'payib ketgan, juda ko'p. Ular bitsa, mana odamlar aytadi, nima kerak bor? Yo'q, bunga ham ish o'rinlar bo'ladi. Bunga ham mana ofislar bor. İş joyi, qurilish, ko'p narsalarga odamlarga iş o'rinlari ochiladi.
Ana hozir biz Humo arenani oldidan Neswan'ni suratga olamiz, videoga olamiz yaqinroqda. Xullas biz har haftada bir marta yoki ikki marta kelib sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Chunki kommentariyalarda ham so'rayotganlar bor. Qanday bo'lyapti, o'zgarishlar qanday? Va qurilishlar haqida xabar berib turishimizni iltimos qilganlar bor. Jumladan chet elda yurganlar, hattoki O'zbekistonda yurganlar ham bor, chunki hammani ham bu yerga kelishga imkoniyati yo'q, sharoiti yo'q. Toshkentdagi Toshkent aholisi, Toshkentda yashaydigan odamlar bemalol kelib ketishi mumkin. Lekin viloyatdan keladiganlarga sal qiyinchilik tug'diradi. Ammo Toshkentga ko'chib kelib, shu yerda istiqomat qilib, shunaqangi yaxshi uylardan uylarga ega bo'lib yashashni istayotganlar juda ham ko'p. Ana bu yerdan juda ajoyib, juda chiroyli ko'rinish. Qator bo'lib Navoiy ko'chaga qarab bino qurilishlari ketmoqda, chiroyli bo'lib. Xullaslar, Neslonni 51-chi etajda qurilib bitgan. Ko'tarilish hammasi bitirdi. Endi fasadni qismga tushirilgan ishlari ketyapti fasadli qismda. Juda ajoyib, juda chiroyli. Mana tegidan ko'rinishi juda ajoyib, juda zo'r.